Kinofilmlar qanchalik mohironalik bilan suratga olinmasin, baribir undagi xatoliklarga ko'zingiz tushadi. Bugun biz sizga eng mashhur filmlarning bir necha xatoliklarini ko'rsatib o'tamiz. Demak, assalomu alaykum. Ko'rib turganingiz Hayrat Uz kanali. Demak, biz boshladik. Birinchi filmimiz eng mashhur va eng kassabo filmlardan biri bo'lgan Sher yurak filmi. Bu filmda ham eng ahmoqona va kulgili xatoliklarni ko'rishingiz mumkin. Mana bu kadrda film bosh qahramoni yugurib ketyapti. Qo'lida esa qilich yo'q. Lekin keyingi kadrda qo'lida qilich paydo bo'lib qoldi. Axir qanday qilib? Keyingi filmimiz Yura davriga sayohat. Lekin mana shu joyning o'zida dinozavr yasama ekanligini bildirib qo'yishdi. Diqqat bilan qarang. Bu kimning qo'li? Mana bu dunyoga mashhur Batman filmidagi eng kulgili xatolardan biri. Mana bu film xatoligini esa o'zingiz topishga harakat qilib ko'ring. Diqqat bilan qarang. Mana bu aktyorga qarang. Samolyot uning chap tomonidan kelyapti. Lekin u nega oldi tomonga qarab qo'rqib ketdi? Keyingisi Gladiator filmi. Qarib bizdan 2000 yil oldin bo'lgan voqealarni o'z ichida tasvirlab bergan film. Bunda ham eng kulgili va ahmoqona xatoliklarni ko'rishingiz mumkin. Havo gradusi issiq bo'lgani sababdan aholi plastik idishlarda ham suv olib kelganini ko'rishingiz mumkin. Mana bu poyabzalga qarang. Rimliklar bunday poyabzal kiyganiga ishongingiz ham kelmaydi. Juda ham kulgili holat. Kinoda bunday qilich bosliklar ko'p bo'ladi, lekin mana bunday holatcha. Og'ir jarohatlar bilan Maximus yerga yiqildi, lekin keyin kadrda uning boshi dostiqda turganini ko'rishingiz mumkin. Mana bu yerda Maximus qattiq jarohat oladi va Germaniyadan Ispaniyagacha bo'lgan yo'lni otda bosib o'tadi. Axir qanday qilib? Germaniyadan Ispaniyagacha bo'lgan yo'l eng uzog'i 30 kunlik. Qilichbozlikdagi yana bir kulgili xatolik. Film qahramon Jonesning orqasidagi odamga qarang. Do'stlar, bu videoning davomini tez orada kanalimga albatta chiqaraman. Ungacha kanalga obuna bo'ling va albatta qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'ying. Hammaga xayr.